Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Uzoq yaqindan ko'rib turgan hamyurtlar. Bugun 3 aprel 2025 yil Samarqand, Oqdaryo, Yangiqo'rg'on payshanba mol bozoridan video boshladik. Vallahi nechi puldan deyapmiz, jo'ra? 18 dan kami bor. 18 dan kam bor, a? Bozor nechi so'ra? 15 dan so'ra. 15 dan so'radi. Boqib tashlashga yaxshi ekanda, seyir qilaman desang. Qisirmi bu? Tog'a, nima YouTube'ga qo'yding? Qaysini? Metin. Qachon? Loyishda. Loyishda? A, qo'y deganini qo'yapmiz, qo'y demagan kamerasi ko'tarmaymiz-ku. Layklar to'planib ketdi meniki. Ha, yaxshi-da. Bu telefon nomeri qoldirmaymizmi, jo'ra? Yo'q. Mayli, bozor bersin. Nechi pul ekan bu tona, aka? O'zingizniki emasmi? Hop. Sigirlar nechi pul deyapsiz ekan, aka? 20 million, aka. Qaysi biri? Bunisimi? Ha, bunisi 20. Qisirmi, bo'g'ozmi? Qisir, qisir. Qisir, ha? Qisir 20 million deyilyapti. Instagramga qo'yar. YouTube'ga. Bunisi-chi, bunisi? Bunisi 17 million. Nechi so'radi bu g'olani? 17,5 so'radi, ya. Buni nechi so'ra, aka? 13,5. 13,5. Telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiraveramiz, aka. Ayting. Odam Boburni. 93lik. 93lik. 068 99 00, ha? Manzil qayda? Oqdaryo, Loyishda. Ha, o'zimiz bitta mahallaga. Mollar Aloqa Boburnik'i. chiqarsa kerak. Ha. Ana shu mollarga qiziqlik bo'lsa, agar boquvdagi sigirlarga, mayli, aka, bozorimiz bersin. Qachon topding kasbni? Anavda qiziqishda. Nechi pul deyapsiz bu tonani, aka? 15. Qisirmi? Qisir 15 deyilyapti. 1.20 bor. 1.20, 1.20 plus. Bozor nechi so'ra, aka? 13,5 so'rayapti. Telefon nomer qoldiramizmi? Yo'q, shart emas. Ha, mayli, aka, bozor. Nechi pul ekan, aka bu? Bu tonalar nechi puldan deyapsiz, aka? O, yaxshi boqilgan tonalar ekan. Aka, bu tonalar nechi puldan deyapmiz? 16 da, bunisichi? 16 dan, ha? Nima kanal bu, ey? Najmiddin. Nechidan so'ralyapti, aka? 29,5, ha? Yaxshi. Telefon nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? Ayting. 94lik 240 78 24 mi? 9 29. Yaxshi. Tonamiz-chi, bu tonamiz. Tona nechi pul deyapsiz, aka? 17. Bozor nechi so'ra? 15 so'radi. Ana orqalarini to'liqda. Ha, bu baland 1.35, biri 40 lar bor, bu. Hurkta mol. Ha, baland yaxshi bu. Qisira bu ham, aka. Qisira. Xo'sh. Nomer qoldirmaymizmi, aka, nomer? Ha, mayli, bozorimiz bersin, aka. Qaysi? Ha, shapkali. Nima, qaysi mol savdosi ketyapti? Sohaga gapiring. Va ana shu odam, ana shu odam. Qaysi mol savdosi bo'lyapti, ayting. Ana shu ikkovini gaplashdim. Qaysi? O'zlaringizdan bo'laveraymi? Ha. Men shu. Ha, ana O'zbekiston xalqi bilan salomlashib qo'yingizlar. Ha, soxta aka. O'zbekiston xalqi bilan. Ha, molni videoga qo'ying. Qaysi Molni mol? oy, molni, Qaysi molni. mol? Qaysi Ha, mol? savdo qilyapman. Ha. Nechi pul bo'lyapti mana shu savdo? Kam savdo bo'lyapti. Nechi pul bo'lyapti? Rostini aytingizlar. Rostini aytingizlar lekin. Rostdan 11,5 million. 11,5 so'ralyapti. Egasi nechi pul deyapti? Egasi 12,5 bo'lsa sotaman deyapti. 12,5 bo'lsa. Bo'yi 1 puli sov. Oldik-ku. Oldik-ku hozir. Ha, yaxshi. Mana shuniki, ayni. Yaxshi, ya. Rosa berib olamiz. Mayli, barakasini bersin. Mayli aka, rahmat. Xo'p, salomat bo'linglar. Xo'p, xonalardan u oldagi yosh mollardan ham o'taylik qani. Hozircha Bu yerda yaxshi. Mollari juda ham ko'p. Like va podpiska bosib turingizlar. Aziz yurtdoshlar, like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turingizlar. Xonalardan molaka. Bu podachalar kimdan ekan buzovlar? Olinganmi? Hech puldan olinibdi, aytolmaysizlarmi? Yo, kamera ko'tarilmaydi, kamera pastga. Bari olinganmi? 10 million, 13 million bu. Mana shunisi 13 millionga oldim oxiri. 13 million 300 ming so'rgan. Bunisi 13 million 300 ga oldim. Ha, yaxshi, barakasi bersin. Qaydan sotilib qayda ekan edi? Maydonlar. Ha, rahmat. Bu buzovlar kimdan ekan? Egasi bormi mollarni? Bir narxini bilib o'tgan. Narxini bilib o'tgan desa hech kim bilmaydi. Aka, bu novvozchalar nechi pul deyapsiz? Salom alaykum. Ularni 12,5 million. 12,5 dan deyilyapti. Bozor nechi so'rayapti? Bozor endi kirgizyapman. 10,5 dan qilib turibdi. 10,5 dan qilib turibdi. Bo'yi 70lar bor, plus minus. Novvozchalar. Yaxshi. Akaga tirikchilik. Nomer qoldirmaymizmi aka? Ishlatib qo'ysam, molni sotib chakka baylab qo'yibdi-da. Nomer qoldirmaymizmi nomer? Hech, oxir qatorda qolib. Ya kichkina buzovchalarimiz ham bor ekan. Aka, nechi puldan bu buzovlar? Hammasimi yoki dona-dona? Ikkovi 8 million, ha? Ha, shu ikkovi 8 million ekan. Zoti nima, o'zimizni mesnimi? Ha, bunisichi, bunisi? 9,5 deb. 9,5 deyiladi. Nima, novvozchami bular? Navoz. Uchovi ham novvozchi, ha? Ikkalasi ham navoz. Novvozchi ekan. Yo'ldan olib ketgan ekan. Mashina. Siz nima bo'ling? Chiqasizmi? Salomlashing. Assalomu alaykum. Hammaga. Bozor qanday bo'ladi aka? Bozor yaxshi, zo'r. Narx qanday, ko'tarilyapti, tushyapti? Ya pastdan narxlar ancha pastladi aka. Tushyapti. Yana tushish davom etyapti, ha? Ha, tushish davom etyapti. Narx yana ham arzon bo'ladi. Ha. Arzonchilik hozir. Ha, yaxshida, vosida hamma ham boshqalar ham musofirshilikda yurganlari mol olib qolsin. Qani sizniki qani? Olgan mollar bormi? Qani mening mollarim aka? Ha, bitta narxi aytaylik bitta. Aka, telefon nomer qoldirmaysizmi? Mayli, bozor qilsin. Aka, mana shu hammasi burchak aka, 6 tasi aka. Aha. 9 million so'mdan bo'ladi. 9 million so'mdan deyapsiz. Ha, yo'q, oldim aka. Oldingizmi? Ha, 9 dan oldingiz mana shu 6 tasini, ya. 9 dan oldim. Yoshlar mana shu novvozchalar. Yaxshi, bo'ylari 70-80 ekanda. Ha, shunday aka. Boqmacha aka, ko'chatda aka bular. Ha, ko'chatda. Endi bu sotasizmi ya? Sotamiz aka. O'zingizgami? Nechidan deyapsiz? Endi choy puli qilib sotamiz aka. Ha, shu qolish kerak sizga ham, to'g'ri ayting. Chi? Yaxshi novvozchalar aka, yaxshi. Aytingchi endi. Aka, hammasi bir joyga bo'lsa 92 dan berib yuboramiz aka. Aha, 92 dan ha? Ha, Agar donavoy bo'lsa? Ha, Donavoy bo'lsa nechidan? 9,5 dan beramiz aka. 9,5 dan ha? Telefon nomer ayting. Telefon nomer 33lik kod. Aha, 33lik. Ha, 515 515 89 89 94. 94. Manzil qayda? Manzil Tayloq. Tayloqda. Mayli aka, salomat bo'ling. Sherigimdan bitta aka. Sherigimdan bitta aka. Ha, ben narmaldir, yo'q, o'zingiz. Sherigimdan aka. Ha, salomlashib qo'yamiz. Katta javoyiroqda aka, javoyiroq. Ha, mayli, salomat bo'linglar, barakasi bo'lsin. Najmiddin do'st, Najmiddin do'st, Najmiddin do'st, mana aka. Ha, salomlashib qo'yamiz, o'zingiz salom. Najmiddin do'st. Najmiddin do'st. Sog'lig'ingizga boring. Sog'lik yaxshimi? Mol olishga chiqdingizmi, sotishgami? Olishga chiqdim. Ha, musofarchilarga, yurtdoshlarga hammasiga salom aytib, salom. Ishlarni rivoji, yuzalama qaytib kelsin uylarga. Beli baquvvat bo'lsin. Aha, bo'pti, salomat bo'ling, tog'a. Beli baquvvat bo'lsin. Ha, salomat bo'ling. Xo'p. Bu novvozchalar qatoriga kelib qolibmiz-da bu yerda. Bonachalar qayda ekan? Bu novvozchalar nechi puldan deyapsiz aka? 10dan ha? 10 million so'mdan deyilyapti. Bo'yi 70 plus minus. Bozor nechi so'ra aka? 8,5 dan ha? Necha oylik bular? 1 yil shunday bo'ladi. Ha, plus minus ha, 1 yosh. 1 yosh. Nomer qoldiramizmi? Nomer yo'q. Yo'qmi? Shuncha aloqa nomer ham qoldirib berish kerak, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasiz. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Birdan kam. Bu ham novvochami? Novvochchalar necha puldan aka? 10,5 dan. Hammasi bir xil narx-a? Mana shu 10,5 dan deyilyapti novvochchalar. Qaysida buni bor? Hozir buni so'raverek. Aka nechidan so'rayapti? 9 dan so'ralyapti ekan. Xo'p, shamasini. Xo'p. Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer. Ayting. 94lik. Ayting. 329 65 91 mi? Manzil qayda? Qayda? Narpaydan. Ya shu novvochchalar bo'lsa, yana bormi ya shumi aka sotilayotganlar? Aytsam, mana novvochchangizmi aka? Necha yosh bu novvochcha aka? Yoshga to'lgan. Necha pul deyapsiz? 9 deyapman. 9 deyapsiz. Bozor necha so'radi? Bozor har xil. Har xil. Balanti necha so'radi? 8,5 gacha. 8,5 gacha. Nomer qoldirasizmi? Yo'q. Nomer qoldirmasangiz o'zingizni yana olib qo'ymayapti uydaga. Ha? O'zingiznimi? Assalomu. Ha, yo'q. Qayerda novvochcha? Hamma joyda novvochcha. Novvochcha necha pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. 11 deyapmiz. 11 deyapsiz ha? 9,5 so'rayapti. 9,5 so'ralyapti, baland so'ragansiz. Necha yosh bu? 7 oylik u. 80 plus minus bor ekanda, 7 oylik deyapti. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer qoldirmaymiz aka? Xo'p. Mayda novvochchalardan ko'p oldi, kattaroq novvochchalarga ham o'taylik qani. Boshqa ekan mana shu novvochchani. Necha pul deyapsiz aka bu novvochchani? 10,5 deyapmiz. Bozor necha so'radi? 10 milyon 200. 10 million 200 so'radi. 10 milyon 400 bo'lsa berib yuboraman. 10 million 400 bo'lsa berib yuboraman deyapti. Aka, chiroyli novvoch ekan, shoxlari ham yo'q. Nomer qoldirmaymizmi? Sotamiz. Mayli, xo'p, barakasini bersin. Hali bu bozorda ham aniq qaydali bilmayman. 5 mingtadan ziyod ko'rilgan, bundan oldingi safar qo'yilgan videomiz. Lekin endigina mingtadan o'tdik. Podpiska bosib turingizlar, aziz yurtdoshlar. Novvochchami ular? Mani keldimda mani. Nech puldan bu novvochchalar? Novvochmi? Novvochchalar 16dan. 16dan. Qaysi qancha 16dan? O uchovmi? Narxi 18. Arqa betidan ham oldim. Narxi orqasidan nima olamiz? Xo'p, 16dan bu uchovi ya. Mana bunisi 18 mi? Ha, chetga 18. Zoti nima bo'lardi? Chorni pestra degani. Xo'p, necha so'ralar bozor aka? Mana buni 16 so'rayapti. 16 so'ralyapti. Xo'p. Endi 13 so'rayapti. Bunisini 13 so'ralyapti ekan. Xo'p, endi telefon nomer qoldiramizmi? Mayli. Ayting. 93lik. 93lik 7 777 96 96 71. 71 ha? Bittasi savdo bo'lyapti. Bittasi savdo bo'lyapti. Manzil qayda, manzil? 13. Loyish. Loyishda bor lekin. Shu 4tami yana bormi aka? Uyda bor. Tirikchilik ha? Yana akada bor, mana shu uyda bor ekan. Tirikchilik ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Qayerdan chiqib ketsak bo'ladi? O'taverik qani qarab. Bu novvochchalar necha pul deyapsiz ekan aka? 28 ikkalasimi? Ikkalasi 28. Bozor necha so'ra aka? 25. 25. Telefon nomer qoldiramizmi? Yo'q, Najmiddin o'zi. Ha, deb qo'yaveradi. Asta. Ahmad. Navos nechi pul deyapsiz aka? Aka qimmat 17 deyapti. 17 deyapsiz a? Biri 20 plus bor-u. Biri 20, biri 25. Bozor nechi so'ra aka? Bozor nechi so'ra? 15. Nomer qoldiramizmi? Shart emasmi? 93. 93lik 103 103 90 27. 90 27. Zoti nima, o'zimizmi iste'molmi yo bir paradam? Ha, o'zimizdan iste'molda. Mayli aka, barakasi bersin. Nechi pul so'radi uka buni? Bozorimiz bersin. Olmaymiz, to'g'ri. Nechiga bordimi? Novvoslar egasi kim ekan? Ha, oldingani bor, ana balo olgan ko'z patsalari. Qaysi? Bir dunyo novvos baylovlar. Aha. Bu bolaman. Nechta novvos oldi? Qaysi moli necha pul oldingiz aka, bitta aytib yuboringchi. Qaysi mol necha pul oldingiz? O qora novvos-da. Ikkinchisi ham 16 ga oldi mana shu. Ha, yetilib olib ketgan. Yaxshi, barakasini bersin. Yutgan aka. Yutgan. Ha, aytdim egasi qanday? 18 deyapsiz, ha? Nima zoti olindi. Olindimi? Ha. 18 ga oldi mana shu novvos. Endi yomashdan olishni iloji bo'lmayapti endi. Yomashlarda mol bor. Mana ikkinchisi ham 16 ga olingan novvos. Mana aka. Sementalga chachishgan aka. Rossiyskiy sementalga. Aha, Rossiya sementalga chachishgan, ha? Yaxshi. Barakasini bersin. Yana qaylarda bor ekan katta novvoslar? Bu novvos nechi pul deyapsiz aka? Bitta novvos aytamiz-mi? 20 million. 1.5 bor-ku menimcha. Pullas bo'lsa. 20 deyapsiz, ha? Bozor nechi so'ra aka? 17. 17 so'radi. Hop. Aha. Ha, endi novvoslar ham yetarlicha bo'ldi. Ona bola sigirlar tomonlarga ham o'tib qani. Bozor katta. Hammasini so'rab chiqishga ham ulgurmaymiz. Mana shuni ham ko'raman, qorani. Nechi pul ekan bu qora novvos? Katta novvoslardan bir ikki olib keting. 20 5. 5 deyapmiz. Bozor nechi so'radi? 22. 22, biri 40 lar bor, plus minus. 22 ham so'radi. Nomer qoldiramizmi? Qoldirmas ekanmiz. Biri 40 plus bor novvosimiz. Ash qizilola nechi pul deyapmiz aka, bitta narxini aytib bering. Aka, molning narxi 24 million so'm. Kami bor. Bozor nechi so'radi? Bozor 22, 21,5 aka. 22, 21. Bu ham biri 40 plus bor. Ha, molda aka originali. Kelishtirib beraman aka. Nomer qoldiramizmi? Ko'ring, ha, 94lik. 94lik 489 489 87 87. Buni izi ko'p aka, bu. Olavering. Molda original aka, bozorga bitta tushdi. Yaxshi. Yaxshi aka, bozorni bersin. Bu odam klient bo'lmayapti aka, olaman. Ha. Yaxshi. Zotlikka. Sotmagan bo'lsa mana shu aloqa chiqarsa mana shu novvosga. Aka, bundan ko'p izidan bor uni. Ha, izidan ko'p ekan akaga tirikchilik, aloqa chiqaverasiz. Xo'p, salomat bo'ling aka, bozoringiz bersin. Bu novvoslar nechi puldan deyapsiz aka bitta narxi? 22 xudo xolasa. 22 dan ha? Aha. Bozor nechidan so'rayapsiz? Bozor aka 40 million so'radi, hozir bu odamlar 39 million so'radi bo'lyapti. Ha, ertalab 40 so'ralgan. Aha. 39 ga hozir so'rab turibdi ekan. Nomer qoldirmaymizmi? Aka, var boya boshdagi nomer mana ukam bo'ladi. Ha, sal oldin aytgan, bitta oldin aytgan nomer shu. Shimboyni mollar aka. Shimboyni mollar ekan. Boya bor. Yaxshi novvos. Boyda sal oldin bitta ola navozga, qizil ola navozga aytgan nomer bor, shu navozlarga ham ketaveradi. Ya, yaxshi navozlar ekan. Bozor bersa aka, qiziqqanlar aloqa chiqaverasizlar. Mayli, salomat bo'ling. 19 kami bor. Aka, ko'rdingizmi? 19 kam bor deydi. Nechi pul so'raladi bu navoz aka? 18 million so'm so'ralyapti hozir. Siz necha deyapsiz aka? 20 kam bor deyilyapti. Nomer qoldirmaymizmi? 1.30 plyus bor. Nomer qoldirmaymizmi aka? Hali salomat bo'lsin. Ona bola sigirlarga o'ting. Najmiddin o'zi. Samarqand onlayn 724 mol bozor guruhim ham bor Telegramda, o'shanga ham o'tib savdo qilishlaringiz mumkin. Mol, qo'y, echki va tovuq, quyonlargacha sotishingiz mumkin. Chorvaga oid barcha nimalar. Mana bu yerda bitta katta sigir bor ekan. Aka, bu sigir nechi pul deyapsiz? Assalomu alaykum. 35 million. Bolasi bormi yo bo'g'ozmi qanaqa? Bo'g'oz, ha? Nima zoti nima buni? Semental ekan. Bo'yi bo'yi 1.5 ham chiqib qolsa kerak. 1.40 plusda. Bozor nechi so'ra aka? 31 29 atrof, ha? Nomer qoldiramizmi? Mayli aka, bozoringiz bersin. Semental mol aka. Qaysini? Orqadan ko'rinishlari. Yaxshi. Mana shu sigirimiz. Bu yerda bebola sigirlar bor menimcha. Nech pul aka bu ona bola sigirimiz aka? 20 deyapmiz. 20 deyapmiz. Bozor nechi so'ra? 17 18. 17 18 bo'ldi. Bolasi nima? Necha sut o'sha aka? Birinchi bolasi. Birinchisi nechta suti bor? 5 ta suti bor, ha? Nomer qoldiramizmi? Shart emas. Orqalaridan olib beraylik, qani. Uzr kechirasiz. Yaxshi ekan, etlari ham yaxshi ekan, birinchi tug'ish ekan. Bolasi novvozcha. Assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz aka bu ona bola sigirda? 8 bunisi 28. 28, ha? Qani bolasi? Ey, ana umi? Ha, u mana shu novvozcha bolasi. Bozor necha so'ra bu kattasini? Katta 25 so'ra, buni 200 ga 17 so'ra. Buni 200 ga 17 so'ralyapti. Birinchi bolasi, bunajincha buni necha so'ra aka? Ikkinchi bola 25 gacha so'ra. Ikkinchi bola 25 gacha so'rayapti. Sutdan aytavering. Bunisi 6 ta, bunisi 4 ta. Bunisi 6 ta kattasi, bunisi 4 ekan. Nomer qoldirmaymizmi aka? Aha, mayli aka, salomat bo'ling. Bozoringiz bersin. Akam Olayman sizda. Yo'q, endi mana. Ana o'sha kichkinasi 17 so'raldi deyman, adashmasam. Bunisi kattasi. Mayli aka, bozoringiz bersin. Mayli, qaysi kanal o'zi? Najmiddin o'zi. Najmiddin o'zi. Najmiddin? Aha. YouTube'da necha pul deyapsiz aka bu yerda? Ha? 22 million. Bozor necha so'ra aka? 22 so'ra berma ertaga. 22 so'radi, ya. Bitta bolasi irg'achi, nechinchi bolasi aka? 5-chi bolasi. Sutkalari ham normal ekan. Nechta suti bor? 10 litrdan ziyod suti bor. Bo'yi 1.20 plus bor, 1.20 plus bo'lsin. Nomer qoldiramizmi? 22 ga berilmabdi. Yaxshi sut berayotgan sigir ekan lekin. Etlari ham yaxshi. Yo'dasam ja katta emas, ja kichkina emas. 1.20 plus minus bor. Nomer qoldirmaymizmi aka? Qoldiring. Bu sigirimiz necha pul deyapsiz aka? 16 kam bor, ha? Bozor necha so'ra? 14 so'ra. Bu bolasimi bu? Bolasi nima? Nechta suti bor? 16. 4 ta suti bor. Nechinchi bolasi dedik? Birinchi bolasi ekan. 4 ta suti bor ekan. Bozorda so'ralyapti ekan. Yaxshi, arzon tushib qolibdi, yaxshigina. 14 ga normal sigir. 1.25 bor, 1.30 ham bor. Sigir 1.30 minus. Nomer qoldirmaysizmi? Nomer 95lik 026 026 1087. 1087. Mana shu qiz sigirga qiziqqan aloqa chiqasiz. Mayli aka, bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Ona bola sigirlarni har xillardan olishga harakat qilyapsiz. Chiqib olayin. Nech pul aka bu ona bola sigirimiz? 25 deyapmiz, kami bor. 25 kam bor, bolasi urg'ochi. Urg'ochicha nechinchi bolasi? 5. bolasi. Bozor necha so'ra aka? 18 million. 18 million. 18 million so'ralibdi 5 bolasi ekan. Nomer qoldirmaymizmi? Sutini so'ramadim menimcha. Telefon qilib qoldi akaga. Chiqarlar ham normal ekan. Nomer qoldirmaymizmi aka? Mayli, bozorlarimiz bersin. Ana shu kichkina yana yosh sigirimizga umid etqani. Sigir nech pul deyapsiz, yo'ra? Sotildi, sotildi. Sotildi, nech pul oldi? 18 million. 18 millionga sotildi. Nechinchi tuvishi? Ikkinchi. Ikkinchisi bolasi nima ekan? 13. Nechta suti bor dedi? 8 ta. 8 ta, 6 ta suti bor ekan. Sigirlar normal ekan. Ana shu sotilgan mol. 15 so'rasa ham haqqi bor, nima? Sotilgan moldan bir olib qo'ying dedik mana. 1.30 plus minus bor. Birinchi pulni ber. Mayda yana bitta yaxshi sigirlarimiz bor ekan. Mana sutlar olib turibdi. Sigir so'ralyapti. Necha pul so'ralyapti degan shu sigir? Narxini bilib berek. Kamera pastga. Narxini bilib berek, narxini aka. 20 so'ralyapti. Egasi necha deyapti? 22 deyapti. Aytmadi bu akalar. Mana bozorlar bersin. Mana mana ish bilan olib qo'ying. Aytmayapti-ku, aytmayapti. Narxi necha pul deyapti? Ayting. Necha pul deyilyapti dedik. Aytmadi. 25 deyapmiz, 20 qilyapti bozor. 20 qilyapti, ha? Nechta suti bor? 15 litr suti bor. 15 litr suti bor. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi, ho'kizcha bolasi. 3-chi bolasi suti ho'kizcha. Necha bo'lsa beramiz endi? Endi bilmasam 22 bo'lsa beraman deyapti dehqon. Dehqon so'skalari ham normal ekan. Nechta suti bor dedik? 15 litr suti bor. Voy voy. Ha, suti bor. Bo'yi 1.35 lar bor-ku. Nomer qoldiramizmi, nomer? Nomer qoldiramiz. Ayting. 98lik 98lik 137 137 37 35. 37 35. Manzil qayda? Manzil Jomboy. Dehqonchilikmi, tirikchilik? Dehqonchilik aka. Dehqonchilik. Ko'p ferma. Ferma ekan, ko'p ekan aka. Mana sigirlardan kerak bo'lsa aloqa chiqaverasiz. Jomboydan ekan. Kanalida Najmiddin o'zi. Bu sigir necha pul deyapsiz aka? 10dan ziyod suti bor deyilyapti. Narxini bilib o'tdik. Olmay turing. O'z shuma televizorga chiqaramiz, sada bo'lib. Televizorga emas aytdik. Mayli, mayli, mayli. Ayrimlar olmanglar deb beryapti. Endi har xil odam bor, mana shunday ko'rganlaringizni yerlardan gapni eshitib qolamiz. Obunachilar. Mana shu kichkina sigirimizda bir so'raylik qani, necha pul deyilyapti? Aka necha deyilyapti? Ha, sigir emas. 19 deyapmiz, kelishamiz. 17,5 so'rayapmiz. 19 deyilyapti. Nechinchi bolasi, nechta suti bor? Birinchisi. Birinchi bolasi. Nima bolasi? Onajin bolasi. Onajincha. Bozor necha so'radi dedingiz? 17,5 so'rayapti. Nomer qoldiramizmi aka? Nomer qoldiramizmi? Bo'yi 1.10 15 lar bor. Ayting. 1.20. 94lik. 94lik 715 45 55. 715 45 55 ha. Manzil qayda? Manzil Ishtixon. Ishtixondan ekan. Ishtixonlik akalar o'rnashdi. Yosh mol ekan, sigirlar, normal go'dashasi. Qiziqqan aloqa chiqasizlar. Mayli aka, salomat bo'ling. Najmiddin do'st. Qaysi betga qarab ketsam ekan? Bu yoqqa kelib, bu betga qarab ketsam. O'zimi yo odam olaman? Odam ola, sigirimiz sotiladi. Novvoscha bu bolasi. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi nechta suti? 8 ta suti bor deyilyapti. Suti og'ib yotibdi buni? Suti og'ib yotibdi. Bu bo'yi ham normal, 1.20 minuslar, plus minus bor. Bozor nechi so'ra aka? Savdo 18 bo'lyapti aka. 18 bo'lyapti, hozir. Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramiz. Ayting. 93lik. 93lik 725 725 50 50 25 25. Manzil qayda? Ulug'bek kolxoz, O'qtepa qishlog'i. Ulug'bek kolxozdan ekan. Mana shu sigirga qiziqqanlar bo'lsa. Sog'lom, yeb ichishlar zakonni aka. Sog'lom sigir. Tanish bo'lsa qarz ham qilamiz. Tanish bo'lsa qarz ham qilamiz. So'zkalar qanday? To'rtta ham zo'r sut keladi. Ha, yaxshi. Biz egizchalardan. Qaysi? Ko'rsatingda menga. Ha, mana egiz tuqqan sigirmi? Ha, bo'ldi. Shuni ko'rsating. Bo'ldi. Necha pul deyapsiz bu sigirda aka? Assalomu alaykum. 35. 35 deyilyapti, ha? Hozir 27 so'rayapti. Necha so'radi? 27. 27 so'radi. Mol egiz aka bular. Bitta navozcha, bitta xonasi. Mana aka, barakani qarangda, bir navozcha, bir xunoji, ikkalasi birdan ketdi bular, ikkita mollar. O'zi egiz pastdan tug'ami yo bir tug'dimi? Bir marta tug'di. Nechinchi bolasi dedik? 3. Bolasi. Xo'p, nechta suti bor aka, aytdingmi? 6 ta qolgan bolalar qoladi. Ha, 6 ta qolgan bolalariga qoladi. Birdala so'zkasi ham yaxshi, sut keladi. Manzil qayda aka? Loyish. O'zimiz molimiz aka mana, Loyish. Yaxshi. Tumandoshlar, loyishliklar akalar. Qiziqqanlar bo'lsa mana shu 93lik. 93lik 813 813 0679. 0679. Yaxshi mana. Mana shunaqa egiz tuqqan sigirga qiziqadiganlar bo'lsa, 3-tug'ish deydi. Aloqa chiqasiz akalar. Mayli aka, bozoringiz bersin. O'zingiz Loyishda mol ekan. Mol egasini bir video bunday yo'q deyapti-ku. Xo'p, endi qaysidan qoldi yana? Yosh. Tonachalar qoldi, tonachalardan video qilmak. To'g'ri chiqsa menimcha tonachalar bozorga chiqsa kerak. Uzoq yaqindan ko'rib turgan yurtdoshlar, fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Har bitta fikrni o'qiyapman. Imkon boricha javob yozyapman. Ko'ryapman shu Moskvadan, nimadan, qayerlardan kuzatishlaringizni kommentariyada yozganlaringizni ko'ryapman. Birinchi o'rinda O'zbekiston, keyin Moskva, keyin Britaniyada kuzatar ekan o'zi. Statistikaga qaraganim kanalni. Fikrlaringizni o'z kommentariyada qoldiring. Like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turingizlar, yurtdoshlar. Bizon necha pul deyapsiz aka? Bir-biridan qoplaydi. 7,5 deyapsiz. Bozor necha qildi? Minadi bilaman, 100 ming lekin minadi, lekin minish o'ziga qarab olgan. Shunga qarab aytyapman. Bo'yi 60lar bor, 60, 65. Nomer qoldirmaymiz a? Mayli aka, bozoringiz bersin. Qaysi mana shu misol so'ralyapman? Shu misol so'ralyapman? Shu so'ralar aka bitta aytib yuboring. 67 so'rayapti. 67 so'ralyapti. Mana shu qorasi ya? 68 bering deyapti. 68 bering deyapti, 67 so'ralyapti. Bo'yi 65, 70, 65 lar bor, 70 ham qilib. Aka. Yaxshi. Barakasi bersin. Baraka beravering. Mayli, bozorlaringiz bersin. Tog'a necha pul deyapmiz buzovda? 7,5 kam bor. 7,5 kam bor. Bozor necha so'radi? Bilmayman, birov. Ha, birovga ishlab turibsizmi? Ha. 7,5 kam bor deyildi mana shu. 75 lar bor bo'yi. Buzovlar necha puldan ekan aka? 7,5. 7,5dan? Bari aralash, 7,5danmi? Akaga tirikchilik. Nomer qoldiramizmi? Nomer. Mayli, bozorimiz bersin. Buzovlar nechi pul deyapsiz opa? Yo, buzovni olaman, sizni emas, buzov olaman. 5,5dan. 5,5dan ha? Bozor nechi so'ra opa? Aka 5 milliondan. 5 milliondan so'ralibdi. Bo'ylari 50 55 60 gacha puli so'rsin. Yo, molni olyapman, faqat molni, sizni olganman, molni olaman. Yo'q, shunday. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer tirikchilik emas sizlarga. Najmiddin do'st, tirikchilik emas sizlarga. Buzov nechi pul deyapsiz? Bozorchilar bizlar. 5 kam bor. 5 kam bor. Nomer qoldirmas ekan. Ayol savdogarlar endi ko'rishadi. Va suvga taqasiz. Ha, suvga taqqanlaringizni ko'rdim. Mayli, bozorlar bo'lsin. Ha. Samarqand onlayn Telegram guruhim ham bor, 1000 ta odam bor. Shunda ham sotsangiz bo'ladi. Hop. Necha so'raladi ekan? Endi ovqat bersak oldik. Oldi, nechaga oldingiz aka? Soat 2da chiqqan bu. 54 ga oldim demoqchi. Bir narsani bilib qo'yish uchun avvalak 54 ga olibdi. Yarim metr bor bo'ylari. Necha olinayotgan molimiz ham qolmadi. Shuning bilan aziz yurtdoshlar, videomizni yakunlaymiz. Har xil mollardan olishga harakat qildik. Like va podpиска bosib qo'yinglar. Musofirchilikda yurgan aka-ukalarimiz, do'st birodarlarimiz Alloh taolo o'z panohida asrasin, halol rizqlaringizni topib, eson-omon oilangiz bag'riga qaytib kelishni nasib etsin. Barchani ham ishlariga rivojlik bersin Alloh taolo. Mana shu mol olmoqchi, mana shu qo'y mol olmoqchi bo'lgan akalarga ham Alloh taolo yetishtirsin mana shu poda-poda qo'y qilish, mol qilishlarni. Og'illar, qo'ralar to'la qo'y mol qilishlarni nasib qilsin Alloh taolo. Mayli, sog' salomat bo'linglar aziz yurtdoshlar. Shuning bilan biz videoni yakunlaymiz, chiqib ketamiz endi. Ya, nechi pul qo'chqormi? Qo'chqor ekan. Arab qo'chqor-a? Ha, arab qo'chqor. Nima bo'lgan-a? Siz nimaga yetib shuni olib qo'ya uni? Bu mashinalida aka. Nechi pul deyapsiz buni? Nechi pul deyapsiz buni? 2,5 deyapti. 2,5 bozor nechi so'radi? 23,5. 23,5. 22 Nimaga YouTube'ga chiqasizmi aka? Chiqasizmi YouTube'ga? Berdim balasi 22. YouTube'ga chiqasizmi? Chiqaveravering aka, bemalol bizga. Salomlashma O'zbekiston. Salomlashing endi. Uzoq yaqinlarga, asosini ko'rganlarga bozorlar arzon bo'ladi, bemalol kelaveringizlar. Salomat bo'ling aka, o'zlaringiz bersin. Qo'ylarni oling aka, qo'ylar oldikku hozir. Yo'q. Men sizga aytdim. Bu bermaydi bu. Nechi puldan dedik? Mana 2,600 mana bo'lsa, 2,400 dan bo'ladi. 2,400 dan. Bozor nechi so'rab turibdi? Ikkalasi 2 million so'radi, manasi 22 so'radi aka, bermadi. Bering. Aka 22 aka 18 kilo deyapsiz. Nomer qoldirmaymiz, qoldiramiz. Ayting. 99lik 99lik 782 782 7085 nomeriga mana shu arabi qo'ygan bo'lsa arabiya. Nechiga? 22. Berdim men gapirma. Berdim men. Bozoringiz bersin. Ular rozi bo'lsin. Gapini ichmang. Ha, aylanib ketmasin. Ona bola qo'ylari bormi? Qo'ylar kimdan aka aka? Egasi yo'qmi qo'ylar? Topdingmi? Najmiddin. Bular katta mol bo'lmaydi. Buzov bo'lsa tiqib ketaman ikkita uchdan. Bu ona bola aka qo'y? Yo'q, bular qo'chqor aka. Qo'chqormi? Ha. Nechi puldan deyapsiz qo'chqorlar? Buni aka 5 million so'rayapti, 100 aka. 5 million 100 aka. Hozir. Manasini 3 million 200 so'radi. 3 million 200 so'radi. Qo'cha mana buni. 2,5 so'rayapti. Bari qo'chqor aka. So'rayapti, bari qo'chqor. E'lon nomer qoldirmaymizmi? Qoldiraveramiz 33lik. 33lik. Aha. 373 373 25 25 97. 97. Mana shu 3 ta qo'chqor bor ekan akamizda. Yana ko'p, uyda ko'p. Bor, juda ko'p. Tirikchilikkami? Tirikchilik, ha, juda ko'p uyda. Dehqonchilik ham bor. Bo'ldi, aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, savol. Qo'chqorlar nechi pul deyapsiz aka? Ha, bermaysiz. Ha, bitta ma'lumot aytavering, bitta nechi puldan deyapsiz? Nima bu? Sovliqmi bular? Buni sovliq bu ikki qo'chqor. Bu sarilar qo'chqor, ha? Nechi puldan deyapsiz? Sariq 4,5 deyapsiz, unisini 3,5. Sariq 4,5 deyapmiz, buni oq qo'ydi 3,5, ha? Qo'chqor Qo'chqor, ha. Bu buni sovliqchi 3 million deyapsiz. Salomat bo'ling. Ona bola qo'ylar qaysi tomonda ekan? Ha? Ona bola qo'ylar katta-katta qo'chqorlar. Yar bo'shaydi. Yana katta-katta qo'chqorlar bor ekan mayda. Mashalloh, zo'r qo'chqorlar ekan. Nechi puldan ekan bu qo'chqorlar aka? Qaysi biri aka? Qaysi biri? Endi mana shunisi mana shu uyni 10 million deyapmiz aka. 10 million deyapmiz. Bozorda nechi so'radi? Bachani oling. Shu bachani, mana. Salomlashib qo'yingiz. Привет. 10 million deyapsiz, ha? Bozor nechi so'radi? 72 ga bermayapmiz aka. 72? Yosh, necha yosh, necha? Yosh. Hali chorra aka. Nimaniga? Urug'chilikka? Urug'chilikka zo'r. Bunisichi, bunisi? Buni 6,5 deyapmiz aka. 6,5 deyapsiz, ha? Bozor nechi so'radi? 5 million so'rayapmiz. 5 million so'rayapti. Telefon nomer qoldirmaymizmi? Qoldiraveramiz. Ayting. 93lik. 93lik 602 602 38 30. 38 30. Bitta yonboshidan bitta olib qo'yaylik-da. Oling, reklama qiling. Qadam oldik. Endi qachon chiqadi bu? Xudo xohlasa bugun obeddan keyin kechgacha. Mayli aka. Nima deyapsiz? Najmiddin o'z YouTube'da. Mana so'raydi ham olaylik, sotiladi. Nima bu, sovliqlarmi? Ha, qisir, ha? Qisir ozg'in nima, ariq. Sovliq so'raganlarga bu boquvga. Boquvga. 15 dan olindi. Ne? 1,5 dan olindi. 1,5 dan olindi. Bash. Qanaqa qilyapti 7 million ikkitasi. Qaysini? Mana buni ikkitasi 7 million qilyapti. Mana shu ikkalasi 7 million qilyapti. Yigit bermayapti. Elmira bermayapti. Mana shu 7 ga berilmayapti. Bularni 1,5 dan olindi. Sovliq qisir qo'ylar. Ariq yana qisir qo'ylarimiz 1,5 mingga mana. Yaxshi bir boquvga tashlashga yaxshi ekanda. Mayli aka, barakasini bersin. Qo'chqorda yana bitta kattasi bor ekan. Aka, nechi pul deyapsiz qo'chqorda? 10. Bozor nechi so'ra aka? Bozor nechi so'ra bozor? Taroziga so'rayapti. Nechi so'rayapti? Taroziga? 57 dan tarozidan so'ralyapti. Nomer qoldirmaymizmi aka? Katta qo'yagan. Ona bola qo'ylar nechi puldan aka aka? 4 million oldi. Ketdimi? Hammasi ketdi. Nechiga bo'ldi? Baraka bo'ldimi? 5 million 300. 25 million 300 ga nechta? 6 ta bitta bo'lar. 25 million 300 ga 6 ta qo'y. 4 ta ona, 3 ta bola, 3 ta bola. Yaxshi, barakasini bersin. Mana shu 4 ta ona bolada. 5 ta yana bola. 5 ta yana bola, bitta yakka. Ketdi, baraka bo'lsin mana shu qo'ylarimiz. Barakasini bersin aka. Ana. O'sha narxi, aka narxi men esimdan chiqib qoldi. Aka, nechi pul aka bu? Ona bola 200 ga oldim. Oldingizmi? Ikkalasi nima? Ha. Qanchaga oldingiz? Ikkalasi 8200 ga oldim. Ha, bosyapsiz. Mana. Ikkita bolasi ular. Qaysi kanaldan chiqadi? Najmiddin o'z. Ha? Najmiddin o'z. Mayli aka, barakasini bersin. Sotilayotganlarni hech yo'q ekan. Nechi pul deyapsiz bu ona bola qo'ylarga? 4 million bozorda nechi so'rayapti? 3 million 300 ha? Bolasi erkak. Bolasi qo'chqorcha. Qo'chqorchalardan bor. Bo'lma, bu ham sizdanmi? Bu qo'zi nechi pul? Bu 1 million 800. 1 million 800 ha? 1,5 so'ralyapti. 1,5 so'ralyapti. Sizga tirikchilikmi? Tirikchilik biz. Nomer qoldirasizmi? Yo'q, nomer shart emas. Shart emasmi? Mayli aka, bozorda. Qancha so'radi? Ona bola qo'ylar yo'qmi? Mana shu ona bola nechi pul deyapsiz aka? Ular 5 deyapmiz, kam bor. 5 kam bor. Bozor nechi so'ra aka? 43 1 million 300 ming so'radi. Nomer qoldirmaymizmi aka? Qo'chqor bolasi. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer qoldirmaymizmi? Ha? Sotilib ketar keyin oqtar. Ha, bo'ldi. Mayli, barakasini bersin. Xo'p. Nechi pul deyapsiz ona bola qo'ydi aka? 4,5 deyapman. 4,5. Bozor nechi so'ra? Bozor ertalab 43 so'rovdi. 43 so'rovdi. Bolasi nima? Qo'chqor. Nomer qoldirmaymizmi? Nechi pul deyapsiz ona bola qo'ylar aka? Oldik. Oldingizmi? Nechi pul oldingiz? 3,5 ga oldim mana shu ona bola qo'y. Barakasini bersin aka. Aka bu ona bola qo'ylar nechi pul deyapmiz? Bu aka. Aka, aytib bering bitta narxini, nechi puldan? Birovniki bu. Birovnikimi? Aka, eshitib xohlamadi. Ha, qo'y bozor aylanganmiz, yetsa kerak, endi mol bozorga o'tsak. Qo'zilar nechi pul deyapsiz? Qo'zilar nechi pul deyapsiz aka? Holingiz yaxshimi? Qo'zilar har xil jo'rajon qara. 2 million, 2 million 200 dan ham bor. Erkak ayol aralasha. Qara 50 ga 50. 8 ta bo'lsa 5 ta erkagi bor, 4 3 ta irg'ochisi. 50 ga 50 emas. Shunday. Nechadan boshlab nechagacha dedingiz? 18 dan ham so'ralyapti, 19 dan ham so'ralyapti. Bozor so'rayapti. 200 dan 2 milliondan qilib beryapmiz. Ha, 2 milliondan qilib beryapsiz. Anchami? Mana egizaklar, sariqlar, qarang. Ancha bormi aka? Ha. Mana ularni qara, mana ular obraz. Videoga yaxshilab o'tir. Manzil ayting, manzil bilan telefon nomerini. Manzil shu yerda. Yerdasizmi? Navoiy kolxoz Oqberi qishlog'i. Navoiy kolxoz. Navoiy kolxoz Oqberi. Telefon nomeri ayting. 94lik 530 530 530 83 1383 raqami telefon aloqa chiqasizlar, mana shu ustidan chiqar, yaxshi o'zida kerak bo'lsa. Aka nechi pul deyapsiz qo'zilarni? Salom alaykum. Oldingizmi? Nechi pul oldingiz aka, sir bo'lmasin. Hech chiqadi. Najmiddin o'zi. Nechi pul oldingiz? 1 million 400 dan aka mana shu qo'zilar bor. Uchovini oldingizmi, to'rtovini? Bilib qo'ysan, vallahi narxi olsa ham gapiradi. 14 ta oldi mana shu qo'zilar. YouTube ha. Assalomu alaykum. Boy yaxshimisiz? Qo'zilar nechi puldan deyapsiz bu? Qo'zilar 22 dan. 22 dan bozor nechi so'rayapti? Bozor 19 dan so'rayapti bir joyda. 19 dan so'ralar bir joyda. Qo'chqormi, Najmiddin? Qo'chqormi yo aralashmi? Bitta qo'chqor bor. Bitta qo'chqor bor. Yo'q, bitta irg'achi bor. Ha. Bitta irg'achisi bor ekan. Farruh, ha? Farruh mana arkada. Telefon nomer qoldirasizmi bu? Yo'q. Mayli, bozoringiz bersin. Ey, qanday? Sal kichkinaroq qo'zilar. Nechi pul qo'zichalar? Qo'zilar mana uchovini 47 so'rayapti. 4 uchovini, ha? Donavoy nechi pul deyapsiz? Donavoy. 2 milliondan baho qo'yyapmiz. Kam. 2 milliondan? Telefon nomer qoldirmaysizmi? Qo'zi bozor boshlabdi. Bozorlar bersin. Chiroqchilarda qanday bo'ladi narxlar? Ha? Chiroqchilar. Bilmadim, u betlarga borgan yo'q, o'tib ko'rsangizlar ham bilasizlar. Biz O'zbekistonda. Aka nechi puldan deyapsiz qo'zilarni? 35 qildi beradi ikkitasi. Ikkitasi 35 qildi. O'zi donasi nechi puldan deyapsiz? 2 deyapti. 2dan. Bozor nechi so'rayapti donavoy bo'lsa? Har xil 16 dan so'rayapti bergan o'pshaman. 16 dan o'psh so'rayapti deb bermayapti ekan. Qo'zilar ko'p ekan, juda ko'p. Endi ona bola qo'ylar tomonga ham o'taylikchi. Ona bola qo'ylar nechi pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. 4dan kam bor. 4dan kam bor. Bozor nechi so'rayapti aka? 7 million so'rayapti. Nechi? 7 million. 7 million ikkita, ha? Ikkita ona bolani 7 million so'raladi degan. Telefon nomer qoldirmaysizmi? Yo'q. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Deyapsiz? 20 nechi pul? 26 million kami bor. 26? Kami bor. 26 dan kam. Havo 2 berib o'tiribdi-ku. Mana unga aytdim. Nima zot ekan bu zoti? Bular arabi zot aka. Arabi zotlar ekan. Mana uni ham 24 o'tiribdi. Shirvoz deymiz. Najmiddin o'z. Arab qo'ylar. Nega qo'yni ustidan junni shetib olib qo'yamikan arab qo'yni? Bering 2 million.